Kim aytdi, donda tandir somsa qilib bo'lmaydi? Shunaqasidan tayyorlaymizki, qo'shnilargacha hidi yetib boradi. Iftorlik uchun esa zo'r ideya. Birinchi bo'lib somsamiz uchun qattiqqina xamir qoramiz. Начинка si uchun piyoz, qo'y yog'i hamda mol go'shti, tuz, zira, kashnich. Tingan xamirimizni yoyamiz va har doimgidek oddiy somsa xamiri tayyorlaymiz. Ishoninglar, menda ham birinchisida o'xshamadi. O'zim qilgan xatolarni sizlar qilmasliginglar uchun videoni oxirigacha ham ko'ringlar. Somsa xamirimiz ham tayyor, muzlatgichga jo'natamiz. Chetlarini yupqa, o'rtasini esa qalinroq qilib yoyamiz. Qozon somsa uchun eng ideal variant dumaloq yoki tomchi shaklida bukishdir. Mani uyimda oddiy temir qozon yo'q ekan. Sizlar ham granitli qozonni umuman ishlatmanglar, yopishmas ekan. Ikkinchi urinish o'xshadimi? Albatta o'xshadi. Qumoqini somsalarimizni orqa tarafiga surtamiz. Qozoninglar esa o'rtacha qizigan bo'lishi kerak. Qopqog'ini shunaqa yopib-yopib pishiramiz. Parlanib ketganida esa shunaqa artib olamiz. Buni hidini sizlarga hozir yetkazib bera olmayman. Tandirdan uzgandek tasavvur qilib somsalarni uzib oldim. Man kutgandan ham ideal darajada chiqdi. Somsani ideal qilaman degunimgacha esa qozonim bir ahvol bo'ldi. Raya super очиститель lari va qozonimiz bu narsani ko'rmagandek bo'lib ketadi. Marketdan заказ qilib olishinglar mumkin. Video manfaatli bo'lgan bo'lsa, layk bosib qo'yinglar.